ikki tomonlama hamkorlikning dolzarb masalalari jumladan koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha ikki mamlakatda ko'rilayotgan birinchi navbatdagi chora tadbirlar muhokama qilindi tegishli idora va tashkilotlarning yaqindan hamkorligida o'zaro amaliy ko'maklashish hamda avvalo chegara oldi hududlardagi epidemiologik vaziyatni nazorat qilish borasida olib borilayotgan ishlar mamnuniyat bilan qayd etildi

o'zbekiston va turkmaniston o'rtasidagi do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalari strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlikni mustahkamlashga xizmat qilishiga ishonch bildirdilar davlat rahbarlari mintaqaviy hamkorlikka doir va xalqaro ahamiyatga molik masalalar yuzasidan ham fikr almashdilar